Mana, Husan ham kelyapti, xudo xohlasa. Hozir buni 2025 yil bilan tabriklab, bunga sovg'a beraman. Haqiqiy emotsiyasini ko'rasizlar. Qani, yo bismillah. Man senga sovg'a beraman desam, san menga подарка beryapsan. Bo'ldi, endi sizlarga ham ko'rsataman. Oppa, ustiga nima kerak? Instrument kerak, to'g'rimi? Oppa, o'sha eng ko'p instrumentlarni. Qisqasi, 2025 yil omadli kelsin. Xudo xohlasa. Mana bu instrument boru, eng ko'p 142 ta набор i bilan, ana shu sanga. Qalay? Rahmat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Tuzukmisan? Sonlari yaxshi, charchamasdan. 25 yil omadli kelsin hammamizga. Xudo xohlasa. Ishlashda davom etinglar birga. Подарка rahmat. San bilan ishlayotganimdan xursandman. Mana shunaqa davom etinglar, lekin kepkaga nechi chiqaringlar. Kepkaga.